بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مهربان ورحملي يراتوجمز الله سبحانه وتعالى حمد سنوالر مقتب الغشلر ايتمز حمد سيوكلي بيغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم صلوات السلاملر ودرود الشريفلر ايتمز ينا سيز عزيزلر بلان ديدار كورشترب ترغان اوچون الله سبحانه وتعالى چكسز حمد سنوالر ايتمز. O'tgan safar yangi kitobchamiz siz payg'ambarni taniysizmi degan risolamizdagi savol-javoblar asosida suhbat o'tkazgan edik. Inshaalloh bugungi suhbatimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning demak lunda qilib aytganda shakl shamoillari, tashqi ko'rinishlari bo'lganda ham xususan shu yuzlari, boshlari o'zi bilan kifoyalangan holda payg'ambarimizni demak siymolarini bir ko'z oldimizga keltirib olish, u zotni siymolarini tanish va u zotning chiroylari, go'zalliklari, ko'rkamliklari atrofida suhbatlashish va shunga bog'liq bo'lgan masala. Ma'lumki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham o'ta chiroyli, go'zal zot bo'lganlar. Shu bilan birga Yusuf alayhissalom ham chiroyli, go'zal bo'lganlar. Ammo savol tug'iladi, kim chiroyliroq? Demak, shu mavzu atrofida inshaalloh suhbatlashamiz. Albatta, ilmiy manbalar asosida suhbatlashamiz inshaalloh. O'sha o'tgan safar suhbatlashganimiz siz payg'ambarni taniysizmi degan kitobchamiz u turkum kitobchalar edi. Birinchisi nashrdan chiqqan hozir payg'ambarimizning siyratlariga bag'ishlangan edi. Xudo xolasa ikkinchisi ham tayyor bo'lib qoldi. U aynan payg'ambarimizning shakl shamoillari mavzusiga bag'ishlangan. O'sha yangi tayyorlaganim demak kitobchadagi ma'lumotlar bo'yicha xudo xolasa hozir o'sha haliga aytganimdek bir qismini, ya'ni payg'ambarimizning muborak yuzlari, boshlari haqida demak suhbatlashamiz. Albatta, bu hozirgi suhbatimiz umumiy bo'ladi. Demak, unaqa juda bir ilmiy bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning muborak yuzlarini ko'z oldimizga keltirib olishga, taxminan tasavvur qilishga harakat qilamiz. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning xilqatlari, shakl shamoillari, yaratilishlari umumiy ma'noda komil bo'lgan ekan. Mukammal bo'lgan ekan. U zot go'zal bo'lgan ekanlar. Chiroyli bo'lgan ekanlar. Xush surat bo'lgan ekanlar. Shu darajadaki, hatto buni adiblar, shoirlar, yozuvchilar, qalam ahli bir ajoyib ifodalashadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qanday ko'rinishda bo'lishni mabodo agar u zotga qanday ko'rinishda yaratilishi u zotga Alloh taolo ixtiyor berganda, u zot ana shunday ko'rinishni o'zlari ixtiyor qilgan bo'lardilar va u zot o'zlari xohlagandek, demak yaratilgandek, demak ko'rinishda xush suratda bo'lganlar deyishadi ulamolar. Demak, payg'ambarimizning bo'y bastlari o'rta bo'ydan biroz balandroq bo'lganlar. Demak, o'rta bo'ydan biroz balandroq bo'lganlar. Lekin juda uzun, novcha ham bo'lmaganlar. Shu bilan birga kalta, past, pakana ham bo'lmaganlar. Hatto sahobalar aytishgan, masalan, bo'ydor bir uzun odam bilan, bo'yi eng uzun, barvasta odam bilan yonma-yon turib qolsalar ham payg'ambarimiz haligi novcha odamga qaraganda savlatli ko'rinardilar. Basavlat, muhtasham, muazzam, viqorli, salobatli ko'rinardilar. O'zlaridan bo'yi uzun bo'lgan odam, bo'yi uzunligi, ya'ni bu paytda ish bermasdi degan ma'noda aytishgan ekan. Bu zotning gavdalari, ya'ni jussalari mu'tadil bo'lgan ekan. Juda semizam emas, juda og'ir emas, o'rtacha mo'tadil bo'lgan ekan.
qaddi qomatlari tikka bo'lgan ekan. Raso bo'lgan ekan. Uzot kelishgan o'ktam yigit bo'lgan ekanlar. Ba'zan shunaqa bir odamlardan eshitib qolamiz, shunaqa bir tushuncha paydo bo'lib qolgan ekan ba'zi odamlarda. Uzot sal egilib yurardilar degan ma'noda. Shunaqa tushunchalik, shunaqa fikrlik odamlar ham bor ekan. U qayerdan o'qidingiz buni desam, deb o'sha har safar shunaqa odamlardan savol bergan odamlardan so'rasam, ular ochiq aytishadi, shamoillarda kelgan-ku, o'sha nima tepalikdan tushib kelayotgan odamga o'xshab yurardilar, demak sal bukchayib yurar ekanlar degan noto'g'ri tasavvur tushuncha paydo bo'lib qolgan ekan odamda. U haliga ochig'i shu gapni ayrim domlalardan ham eshitib qolamiz ba'zan. Endi men sirat o'qituvchisi bo'lganim uchun ko'p talabalar shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning siratlari, shamoillari va hokazo shunga bog'liq bo'lgan masalalar haqida, masalan, qayerda bir kitobdami, maqoladami, internetdami biron bir og'zaki ma'ruzalarimi bo'lib qolsa, shunda menga tashlab yuborishadi. Telegramdan hozir qulay tashlab yuborishadi va savol berishadi, shu qanaqa deb. O'shaning uchun menda bu haqida ma'lumot ko'proq nisbatan. Bo'ladi? Shunda demak, bu tushuncha noto'g'ri ekan. O'sha masalani, masalan, chuqur o'rganib ko'rilsa, o'sha shamoilda kelgan, o'sha jumlani sharhlariga qaralsa, mu'tabar, mu'tamar sharhlariga qaralsa, u yerdagi o'sha tepalikdan, qiyalikdan tushib kelayotgan odamdek yurardilar degan gap u zotning tez yurishlariga ishora ekan. Shahdam, ildam yurishlariga ishora ekan. Ya'ni sekin yuraymi, yurmaymi deb yurmasdilar. U zot shahdam yurardilar, ildam yurardilar. Xuddi deb yuqoridagi misol keltirilgan ekan. Tepalikdan odam tez-tez shahdam-shahdam tushib keladi-yu. Ana u misol o'shanga ekan. Ammo u zot tikka, bo'y bastlari tikka, o'ktam, g'oz yurarkanlar, o'tirganlarida ham, yurganlarida ham shunday ekanlar. Masalan, ba'zilar ana yogachilarni nimalariga, o'tirishlariga, yurishlariga qoyil qolishadi, o'xo deb qo'yishadi. Yo'q, unga biz mo'min musulmonlar, demak, ummati Muhammad u boshqalarga bir havas qiladigan, boshqalarni ko'rib turib qoyil qoladigan ummat emasmiz. Bizning payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu tik o'tirish, tik yurishda ham o'rnak ekanlar. Hatto ochiq oydin sahih va sarih rivoyatlarda keladi. U zot faqat namoz o'qiganlarida ham bo'ylari, ya'ni gavdalari tikka bo'lardi, ammo boshlari sal egik turardi deyilgan, mana o'qiganmiz. Qarang, namozda ham gavdalari tik turar ekan, egilib, bukchayib turmas ekanlar, tik turar ekanlar, ammo boshlari salgina egik bo'lib turar edilar deyilgan. U zotning tanalari o'ta pokiza bo'lgan ekan. Biror sahoba u zotni bir badallarida bir kir alomatini, holatini ko'rmagan ekan. U zot ham zohiran, ham botinan pok bo'lganlar. Juda ham ozoda bo'lganlar, badallari ham, kiyinishlari ham. Keyin tanalari o'tib pishiq bo'lgan ekan. Tushunamiz-a? Shu pishiq bo'lgan ekan. Tanalari kuchli bo'lgan ekan. Baquvvat, chayir barakalloh bo'lgan ekanlar. Go'shtlari, yog'lari, masalan, qorinlari osil turmagan ekan. Biror a'zolarida go'sht, yog', masalan, osilgan holat bo'lmagan ekan. Tiks, demak, pishiq, puxta, chayir bo'lgan ekanlar. Xo'p, endi qiyofalari, siymolariga keladigan bo'lsak, yuqorida aytganimizdek, o'ta chiroyli bo'lgan ekanlar, go'zal bo'lgan ekanlar va yuzlari nurli bo'lgan ekan, munavvar bo'lgan ekan. Uzoqdan qaragan odam, uzoqdan qarasa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juda kelishgan bo'lib ko'rinar ekanlar, ko'rkam ko'rinar ekanlar. Yaqindan kelib qaragan odam u zotning go'zal, chiroyli va yoqimli ekanlarini guvohi bo'lar ekan. Istaralari juda ham issiq bo'lgan ekan. Odamni, har qanday odamni, hatto dushmanni ham o'ziga tortadigan darajada, demak, istaralari issiq bo'lgan ekan. Shu o'rinda istara degan so'z nima degani?
Yo, istarasi yoqimli dedik. Istara nima degani? Ko'rinishi. Qaysi so'zdan olingan bu istara degan so'z? Labay? Maşallah, topa doğru. Yıldız degani. Sitora degan so'zdan olingan ekan. Bazabon farsi sitora yıldız degani. Keyin u g'alati mashhur bo'lib, talaffuzda istara bo'lib o'zgarib ketgan ekan sitora degan so'z. Ya'ni istarasi deganda sitorasi, ya'ni yıldızı. İnsan a'zolarining yıldızı 100. Hisoblanadi. Istarasi demak sitorasi, yıldızı, ya'ni yuzi demak issiq, ha? Degan ma'noda. Demak, u zot ko'rkam bo'lganlar, kelishgan bo'lganlar, xushbichim bo'lganlar. Tashqi ko'rinishlari umuman go'zal, haybatli, mahobatli, ulug'vor, muhtasham, viqorli, salobatli va faizli bo'lgan ekan. Ba'zi insonlar haqida shunaqa fikrga borib qolamiz, ba'zan aytamiz, faizli inson ekan deb qo'yamiz. Ba'zilari o'sha faizsiz odam ekan, faizi yo'q ekan, masalan, xayolimizdan o'tadi. Demak, u zot sallallohu alayhi va sallam ham faizli inson bo'lgan ekanlar. Husnlari, chiroylari nurli bo'lgan ekan, xushro'y bo'lgan ekanlar. Ko'rkam yuzli, charog'on, yuzlari charog'on bo'lgan ekan. Xuddi to'lin oydek yorishib turar ekan yuzlari. Balki sahobalar aytishgan, oydan ham chiroyli edilar deb. Hatto ba'zi sahobalar, yo'q, nafaqat oy, porlab turgan quyoshdek edilar deyishgan. Hatto bir tamsil, misol bilan aytishgan, go'yo quyosh u zotning yuzlarida yurgandek bo'lardi. Yuzlaridan quyosh balqib turardi deyishgan. Boshlari, ya'ni hajmi o'rtachadan kattaroq bo'lgan ekan. Juda ham katta emas, ammo o'rtacha ham emas, o'rtachadan sal kattaroq bo'lgan. Va o'zi mana hayotda ham, demak, bu narsa butun insoniyat tarafidan e'tirof qilingan, demak, qoida. Ya'ni aqlli insonlarning boshlari o'rtachadan sal kattaroq bo'ladi deyiladi. Hatto mana haykaltaroshlar olimlarning haykallarini yasashsa, gavdasini sal kichikroq qiladi, boshi sal kattaroq qilib yasashadi. Ular o'sha kitoblarni o'qishganda. Ammo sportsmenlarni, tarixda o'tgan o'sha gladiatorlarni, masalan, haykallarini yasashsa, gavdasini baquvvat qilib, ammo boshini sal kichikroq qilib yasashadi. Bekormas ekanda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam gavdalari ham, demak, baquvvat bo'lgan, boshlari ham o'rtachadan, demak, sal kattaroq bo'lgan, o'zlariga yarashtiradigan darajada bo'lgan ekan. Endi tabiiyki boshlari deganda sochlari haqida ham ikki og'iz gapirib ketishimiz kerak. Sochlarining rangi qop-qora bo'lgan ekan. Butun umrlari davomida. Faqat umrlarini oxirida o'sha, demak, ikki chakkalariga biroz oq tushgan ekan xolos. Sochlarining tolalari qalin bo'lgan ekan va sochlari ko'p bo'lgan ekan, demak, sirak bo'lmagan ekan. Keyin o'rta hol bo'lgan ekan. Keyin nima? To'lqinsimon bo'lgan ekan. To'lqinsimon. Ya'ni o'ta jingilagan bo'lmagan ekan, o'ta silliq ham bo'lmagan ekan. Demak, uni o'sha to'lqinsimon, o'rtacha to'lqinsimon deyilgan. Ya'ni jingalaklik bilan silliqlik o'rtasida bo'lgan ekan. Xo'p. Yuzlarining tuzilishi ham o'rtacha. Demak, yum-yumaloq ham emas, ya'ni dum-dumaloq ham emas, cho'zinchoq ham emas. Biroz yumaloqqa moyil bo'lgan ekan. Biroq nima? Go'shtli, go'shtdor ham bo'lmagan ekan. Bir xil odamlar ana nima bo'ladi-yu? Nima deydi? Xuddi bulochka yo'g'ishaydi. Semizgina. Bo'ladi. Nima deyiladi? Xullas, demak, yuzlari o'sha go'shtdor ham bo'lmagan ekan. Ammo oriq ham bo'lmagan ekan. Oriq ham bo'lmagan ekan. Qolaversa, yuzlarida peshonalarida ham ajin tushmagan ekan. Umrlarining oxirida ham yuzlariga ham peshonalariga ham ajin tushmagan ekan.
mo'ylab qo'ygan ekanlar, mo'ylab qo'ygan ekanlar, faqat qisqartirib yurar ekanlar. Xo'p. Soqollari uzoqda soqolsiz tasavvur qilib bo'lmaydi payg'ambarimizni. Demak, soqollari to'liq bo'lgan ekan. To'liq, ha? Bo'lgan ekan, keyin ko'p bo'lgan ekan. Mo'l bo'lgan ekan. Barakali bo'lgan ekan. Keyin soqollari qalin bo'lgan ekan. Lekin qalin bo'lganda ham ani paxmoq darajada emas. Juda o'ta qalin ham emas. Lekin nisbatan qalinroq bo'lgan ekan va kengroq bo'lgan ekan. O'sha bir kaft deyiladi, bir qabza deyiladi, ha? Ana kamida shunday, bo'lmasam shundan salgina uzunroq bo'lgan deyiladi. Ammo o'ta uzun ham bo'lmagan deyiladi. Ha, bir qabzadan, demak, kam ham bo'lmagan. Ba'zan salgina uzunroq bo'lgan, 1.50 ya, masalan. 1.50 taxminan bo'lishi mumkin, ammo juda uzun ham bo'lmagan deyiladi. O'zlariga yarashib turgan deyiladi. Ammo yuzlarida soqol bo'lmagan deyiladi. Yuzlari ochiq bo'lgan deyiladi. Qizig'i, u zot umrlari davomida soqollariga tiq tekizmagan ekanlar. Sababi soqollari nima ortiqcha o'sib ham ketmagan ekan, tarvaqaylab ham ketmagan ekanda. Yuzlaridan ham masalan o'smagan ekan, tomog'idan ham o'sib ketmagan ekanda. Ya'ni ehtiyoj bo'lmagan ekan tiq tekizib, yog'ini sal tekislab, bir ipaqaga keltirishga ehtiyoj ham bo'lmagan ekan. Keyin o'tib o'sib ham ketmagan ekan. Uni ba'zilar noto'g'ri tushunib, payg'ambarimiz soqollarga tiq tekizmaganlar. Demak, tiq tekizish nima? Sunnatga xilof, bid'at, ba'zi mutashaddidlari harom deb ham ba'zan ortiga qilib yuborishadi. Yo'q, u noto'g'ri buni hujjat qilish ekan. Payg'ambarimizga ehtiyoj bo'lmagan ekan. Chunki buni boshqa sahobalarni, demak, bu masaladagi og'zaki gaplari va amaliy, demak, ishlaridan biz bilib olamiz. Xo'p, soqollarining rangi ham qop-qora bo'lgan ekan. Bir masalan bir jigarrang yoki bir oq ham bo'lmagan ekan, balki qop-qora umrlari davomida qop-qora bo'lgan ekan. Faqat umrlarining oxirida o'sha pastki labbi ostida soqollarida bir ozginagina bir oq tolalar paydo bo'lgan ekan. Hatto sahobalar aytishgan, bir sanasa 20 tagiga ham yetmas edi. Ya'ni sanaydigan darajada demak oq bo'lgan. Umuman qop-qora bo'lgan deyishadi. Demak, o'z otning chehralari ochiq chehrali bo'lgan ekanlar. Nurli, yorqin, charog'on, munavvar yuzli, tarovatli bo'lgan ekan. Hamda jiddiy bo'lgan ekan. Ammo tabassumli. Ko'rasizlarmi? Ham jiddiy, ham tabassumli bo'lgan ekan. O'ta jiddiy ham emas. Ha, o'ta ana ko'p kuladigan odamlarning qiyofasidagi qiyofa ham emas. Keyin ana qovoqlarini solib ham yurmas ekanlar. Ochiq yuzli bo'lgan ekanlar. Agar xursand bo'lsalar, masalan, kulsalar, tabassum qilsalar, yuzlari yanada yorishib ketar ekan. Sharog'on bo'lib ketar ekan. O'sha paytda yuzlaridan, muborak chehralaridan nur yog'ilib ketardi deyishgan sahobalar. Ammo jahllari chiqsa, g'azablansalar, bilamiz u zot shaxsiy ishlari uchun g'azablanmaganlar, jahllari chiqmagan. Faqat, demak, islom haqiqat uchun, adolat uchun, demak, muqaddasot uchun, demak, o'sha jahllari chiqqan, o'sha g'azablangan paytlarida yuzlari biroz qizarar ekan. Ozgina yuzlari biroz qizarar ekan. Ammo qip qizilam bo'lib ketmas ekanlar. Endi uzotning, demak, o'sha badanlarining, tanalarining, demak, ranglari, rangi, demak, chiroyli bo'lgan ekan. Chiroyli rang. Avvalo o'sha inson orzu qiladigan chiroyli, eng chiroyli rangda bo'lgan ekan. Tiniq, ranglari o'ta tiniq bo'lgan ekan. Ana bir xira tortgan rang ham bo'lmagan ekan. Siniq rang ham bo'lmagan ekan. Balki tiniq rang bo'lgan ekan. Va ranglari nurli bo'lgan ekan. Kumushdek musaffo bo'lgan deyishgan sahobalar. Keyin o'ta oq ham bo'lmagan, oppoq ham bo'lmagan, keyin juda bug'doy rang ham bo'lmagan, masalan yuzimizga o'xshab bug'doy rang ham
bo'lmagan deyishgan. Balki oq, bug'doy rang, qizil. Ya'ni qizil ozgina aralashgandek. Oq bilan bug'doy rangi orasi. Lekin oqqa moyilroq. Oqqa moyilroq, ozgina qizg'ish tus bir aralashgan bo'lgan deyiladi. Peshonalari ham o'zaro yarashtiradigan keng bo'lgan ekan. Keyin ochiq peshonali bo'lgan ekanlar, yuqorida aytganimizdek, ajin tushmagan ekan. Ko'zlari katta, o'zlariga yarashadigan, keng, chiroyli bo'lgan ekan. Ko'zlarini o'sha qorachiqlari tim qora, qop qora bo'lgan ekan. Oqi tiniq oq, oppoq bo'lgan ekan. Lekin ba'zan o'sha oqida qizillik paydo bo'lar ekan. Ba'zan o'sha ko'zlarining oqida qizillik, qizg'ishlik paydo bo'lardi deyishgan sahobalar. Demak, ko'zlari haqida gapirganimizdan keyin uzotning nazarlari, ya'ni ko'rishlari, boqishlari haqida ham masalan ma'lumotlar bor. U zotga berilgan mo'jizalardan biri u zot o'sha old taraflarini qandoq ko'rsalar, orqa taraflarini ham xuddi shunday ko'rar ekanlar. U zotga shunaqa mo'jiza berilgan ekan. Ba'zilar bu faqat namozda bo'lgan deb muqayyat qilishadi. Lekin ko'p ulamolar yo'q, bu mutlaq. Yadullu alal itloq, ya'ni mutlaq bu, umumiy bu. Namozda bo'ladimi, boshqa payt bo'ladimi, ol tarafni qanday ko'rsalar, orqalarini ham xuddi shunda ko'rib turardilar, bilib turardilar. Deyishgan ekan. Hatto kunduzi qanday ko'rsalar, kechqurun ham xuddi shunda ko'rar ekanlar. U zotga berilgan xususiyat, fazilat, mo'jiza ekan. Ha, ko'zi xususiyati kechqurun yaxshi ko'rmaydi. Ammo uzot kechqurun ham xuddi kunduzi ko'rgandek ko'rar ekanlar. Hammamizga ma'lum, uzot farishtalarni ham ko'rganlar, jinlarni ham ko'rganlar. Demak, uzotga berilgan bu xususiyat hisoblanadi. Demak, uzotning qoshlari uzun bo'lgan ekan, ammo ingichka bo'lgan ekan tashqaridan qaraganda, lekin qalinroq bo'lgan ekan. Qalinligi demak, bunaqasiga qalin, nimasiga esa ingichka bo'lgan ekan va biroz yoysimon bo'lgan ekan. Ozgina qayrilgan, o'zlariga juda ham bir yarashadigan yoysimon bo'lgan ekan. Va ikkita qoshlarining orasi bir-biriga tutashmagan, qo'shilmagan ekan qoshlari. Orasi ochiq bo'lgan ekan. Kipriklari ham uzun bo'lgan ekan, qalin bo'lgan ekan. Yanoqlari, mana ikkita yanoqlari tekis bo'lgan ekan. Bo'rtib ham chiqmagan ekan. Chunki ozg'in ham bo'lmagan yuzlari, ozg'in bo'lsa yanoq chiqib qoladi. Va yuqorida aytganimizdek, ser go'sht ham bo'lmagan. Demak, tekis bo'lgan ekan. Ya'ni o'sha yanoqlari bo'rtib chiqmagan ekan. Xo'p, uzotning burunlari nozik bo'lgan ekan. Bilasizlar, nozik burun chiroyli burun hisoblanadi. Katta burun, dumaloq burun, ga nisbatan demak, nozik burun chiroyli hisoblanadi. O'zlariga yarashadigan darajada bir nazokatli burunga ega bo'lgan ekanlar. Va uzunligi o'rtachadan biroz uzunroq bo'lgan ekan. O'rtachadan salgina uzunroq, ammo o'zlariga yarashadigan darajada, ammo uzun emas. Tashqaridan qaraganda, mundoq razm solganda burunlari sal uzunroq ekan degan nima kelmas ekan. O'zlariga yarashadigan darajada bo'lgan ekan. Ammo burunlarining o'rtasi biroz balandroq bo'lgan ekan. Ya'ni qiyali bo'lgan ekan. Ammo ana nima qirra burun deyiladi? Bo'rtib turadigan unaqa ham emas. Bir xil xalqlar bor. Ularniki o'sha sal unda bo'rtib turadi. Juda katta bo'lib turadi. Unaqa emas. Salgina nomagan. Ammo tekis emas ekanda. Tekis ketmagan ekan. Biroz salgina o'sha chiroyli burun shunaqa bo'lar ekan. Burunlarini uch qismi biroz ingichkaroq bo'lgan ekan. O'sha salgina qirrali bo'lgan ekan uch qismi. Ammo nima do'ng burun bo'lmaganlar, qirra burun bo'lmaganlar va dumaloq katta burun ham bo'lmagan. O'zotning og'izlari mu'tadil bo'lgan ekan. O'rtacha bo'lgan ekan. O'rtachadan salgina kattaroq, salgina kengroq. Bu
Masalan, o'sha eng chiroyli rasm chizilganda ham, masalan, og'iz nisbatan o'rtachadan salgina katta bo'ladi, ammo katta bo'lmaydi. O'zlariga yarashadigan darajada og'izlar bo'lgan degan sahobalar. Hatto buni arablar nima maqtashar ekan bunday sifatda. Ya'ni fasohatli, balog'atli gapiradigan odamlarning og'izlari o'rtachadan salgina kattaroq bo'ladi deyishgan. Ammo katta ham emas, keng ham emas. Xullas o'zlariga yarashadigan darajada bo'lgan ekan. Demak, tishlari shakli marjondek dona-dona bo'lgan ekan va tarog'ni uchidek bir tekis bo'lgan ekan. Balam past, masalan, oziq tishlar, mundoq bir bo'ri tishlar sal katta ham bo'lmagan ekan. Bir tekis bo'lgan ekan tishlari. Tishlarining rangi yaltiroq bo'lgan ekan. Chiroyli bo'lgan ekan. Sahobalar ichgan, o'sha gapirgan paytlarida tishlari orasidan xuddi bir nur taralayotgandek, nur sochilayotgandek bo'lardi deyishgan. Tabassum qilganlarida o'sha tishlari xuddi bulutni orasida o'sha chaqnagan chaqmoq yog'dusi qanaqa bo'lsa xuddi shundoq yaltirab turardi deyishgan. Xullas, yuqorida aytganimizdek, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning tashqi ko'rinishlaridan faqat muborak yuzlari, boshlari, demak, chehralari o'zi bilan kifoyalanamiz. O'zotning, demak, bir o'sha ko'rinishlarini ko'z oldimizga keltirib olamiz deb aytgan edik. Demak, mana ojizona mana bergan ma'lumotlarimizga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha insonga qanday bir ko'rinishda bo'lish ixtiyori berilsa, o'sha o'zot o'zaro xohlagandek darajada chiroyli bo'lgan ekanlar va ko'rgan odam havas qilavergan. Dushmanlari ham havas qilavergan. Men bu haqda gapiraman desa, gap ko'p. Endi o'z-o'zidan xo'p, yuqorida aytganimizdek, mavzuyimizning davomi, uzviy davomi. Xo'p, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam chiroyliroq milar yoki Yusuf alayhi salom chiroyliroq milar? Nega endi aynan Yusuf alayhi salom desa, hammamiz yaxshi bilamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam merozga chiqqanlarida, xususan 3-chi osmonga chiqqanimda Yusuf alayhi salomni ko'rdim deganlar. Va ta'riflaganlarida aytganlarki, "Iza huwa qad u'tiya shatral husn" deganlar. Qarasam, u zotga, ya'ni Yusuf alayhi salomga husn, ya'ni chiroyning yarmi berilibdi. Chiroyning yarmi berilgan ekan deb payg'ambarimiz ta'riflaganlar. Demak, mana shu hadisni zohiriga asoslanib, ba'zi olimlar buni xolisona yondashishimiz kerak. Ilmiy omonatga rioya qilishimiz kerak. Ba'zi olimlar Yusuf alayhi salom hammadan chiroyli bo'lganlar. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan ham chiroyliroq bo'lganlar deyishgan ekan ba'zi olimlar. Mana shu hadisga asoslanib. Va yana shu hadisga, demak, shunga bog'liq bo'lgan o'sha Imom Bayhaqiy rivoyat qilgan yana bir hadis bor shu mazmunda. Ya'ni Yusuf alayhissalomni ko'rdim, Miroj kechasi juda ham chiroyli ekanlar degan mazmunda hadislari bor. Ana o'shandan kelib chiqib shunday degan olimlar ham bor. Endi avom, oddiy xalq, siz va biz ham shu fikr o'tirib qolganimizga. Ko'pincha tushunchamiz shunaqa. Ko'pchilikning fikri ham shunaqa. Yusuf alayhissalom chiroyliroq bo'lganlar. Payg'ambarimiz ham chiroyli bo'lganlar degan tushunchaga egamiz ko'pchiligimiz. Chunki payg'ambarimiz o'zlari aytganlar. Bu sahih hadis, bu mashhur bu deb. Qolaversa buni o'qiganmiz, eshitganmiz. Shu fikr bizga o'tirib qolgan. Haqiqatan shundaymi? Hamma olimlar shunday deganmi desa, yo'q. Ba'zi olimlar shunday degan. Endi bunga aql bilan emas, balki dalil bilan yondashamiz. Xo'p, boshqa ulamolar nima deyishadi? Xo'p, ba'zi ulamolar yuqoridagidek aytishgan ekan. Xo'p, qolgan ulamolarchi deyilsa, qolgan ulamolar yo'q.
payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam chiroyli bo'lganlar, Yusuf alayhissalomdan ham chiroyliroq bo'lganlar deyishgan. Fa inna nabiyyana sollallohu alayhi vasallam kana ajmal al-xalqi ala al-itloq deyishgan ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ala al-itloq, ya'ni mutlaq olganda, umuman olganda, umumiy olganda, butun insoniyat ichida kana ajmal al-xalq, eng chiroyli bo'lganlar deyishgan ekan. Yusuf alayhissalomdan ham chiroyli bo'lgan deyishgan ekan. Xo'sh, dalillari nima? Dalillari quyidagicha. Sahobalardan bir qancha sahobalar, jumladan Abu Hurayra, Anas ibn Malik, Baro ibn Azib, Oisha radhiyallohu anhum kabi sahobalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni sifatlab turib aytishgan. Kana ahsanan nas va kana ajwadan nas va kana ashja'an nas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam insonlarning eng go'zali, eng chiroylisi bo'lganlar. Va insonlarning eng saxovatlisi, qo'li ochig'i, eng oliy janobi bo'lganlar. Va insonlarning eng shijoatlisi, eng qo'rqmasi, eng dov yuragi bo'lganlar deyishgan. Bu hadislarni Imom Buxoriy, Muslim, Ibn Moja, Bayhaqi, Abu Nuaym, Asbahoniy kabi ko'p muhaddislar rivoyat qilishgan ekan. Buxoriy, Muslim deyildimi? Bo'ldi, muttafaqon alay. Tamom. Demak, bu sahobalar kana ahsanan nas, payg'ambarimiz insonlarning eng go'zali, eng chiroylisi bo'lganlar deyishgan. Xo'p. Yana Imom Termiziy, Doraqutni, Ibn Adi, Ibn Mardavay, Abu Said A'robi, Xaroiti kabi muhaddislarning rivoyatlariga ko'ra Anas ibn Malik radhiyallohu anhu shunday degan ekanlar. Ma ba'asallohu nabiyyan illa hasanal wajhi hasanas saut. Alloh taolo barcha payg'ambarlarni yuborgan ekan, har bir payg'ambarni go'zal yuzli va go'zal ovozli qilib yuborgan. O'zi ham chiroyli bo'lgan, ovozi ham chiroyli bo'lgan barcha payg'ambarlar. Wa kana nabiyyukum ahsanahum wajhan va ahsanahum sautan. Payg'ambaringiz sallallohu alayhi va sallam bo'lsalar, ularning barcha payg'ambarlarning eng go'zal yuzlisi bo'lganlar va ovozlari ham eng go'zali payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bo'lgan degan ekanlar. Xo'p. Sahobalardan Jabir ibn Samura radhiyallohu anhu aytgan ekanlar, ro'aytun nabiyya sallallohu alayhi va sallam fi laylatin idhiyanin. Men payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni oy to'lin bir kechada, yoriq bir kechada ko'rdim. Va alayhi hullatun hamro. Ustlarida qizg'ish hulla, ya'ni usti ham, pasti ham, ya'ni ko'ylagi ham uzun, ishtoni ham, izori ham, demak bir xil matodan tikilgan yangi qizg'ish kiyimda ko'rdim. Faja'altu anzuru ilayhi va ilal qamar. Bir uzotga qaradim, bir oyga qaradim. Yana boshqa bir nimada rivoyatda umasilu deb kelgan ekan. Bu yerda anzuru qaray boshladim. Unda umasilu taqqoslay boshladim. Solishtira boshladim. Ya'ni payg'ambarimiz chiroyliroqmilar, oy chiroyliroqmi deb. Fala huwa kana fi aynayya ahsana min al-qamar. Qarasam, mening ikki ko'zimda, mening ko'zlarimda u zot oydan ham chiroyli ekanlar degan xulosaga keldi degan ekanlar Jabir ibn Samura radhiyallohu anhu. Bu hadisni Imom Termiziy, Bayhaqi va boshqa muhaddislar ham rivoyat qilishgan. Ayol sahobalardan bo'lgan, sahobiyalardan bo'lgan Rubayya bint Muawiz radhiyallohu anha, mashhur sahobiya. Siz u bizga mashhur bo'lmasa-da, lekin nima sirat islom tarixida sahobalar ichida juda ham mashhur bo'lganlar. Rizvon bay'atida qatnashgan sahobalar ro'yxatida keladi. Payg'ambarimizning juda ko'p g'azovatlarida qatnashgan ekanlar. Ayol kishi bo'lishlariga qaramay, o'sha biz payg'ambarimizning g'azovatlarida qatnashardik. Yaradorlarni davolardik, muolaja qilardik, chodirlarga olib borardik kabi, masalan, o'sha xizmatlarni qilgan ekanlar. Mana shu sahobiya ayol Ansoriya, bu kishi, shu kishidan so'rashgan ekan.
Sifi lana Rasululloh, bizga payg'ambarimizni sifatlab bering deb. Demak, tobiinlar keyingi avlod so'rashgan. Shunda bu ansoriya ayol, sahobiya ayol faqolat. Law ra'ayta Rasululloh, agar siz payg'ambarimizni ko'rgan bo'lganingizda edi, laqulta. Ra'aytu ash-shamsa tali'atan. Yuzlari go'yo quyoshdek ekan degan bo'lardingiz degan ekanlar. Mana shu ra'aytu ash-shamsa tali'atan degan jumlani ulamolarimiz har xil sharhlashgan ekan. Xuddi quyoshni ko'rgandek, ya'ni chiqib turgan, bulut to'smagan, shunda yorug', yorqin quyoshni ko'rgandek bo'lardingiz degan ma'noda. Yoki bo'lmasam, yuzlaridan xuddi quyosh chiqqandek, yuzlarida quyosh balqib turgandek. Yuzlari xuddi quyoshdek deb aytgan bo'lardingiz degan ekanlar. Bu demak sahobiya ayolning mana shu aytgan gapini Imom Dorimiy, Bayhaqiy, Tabaroniy, Abu Nuaym Asbahoniylar rivoyat qilishgan ekan. Xo'p. Demak, Yusuf alayhissalom haqlaridagi payg'ambarimizning hadislarini ham eshitdik. Esladik. Qolaversa, o'sha hadisga ko'ra Yusuf alayhissalom chiroyli bo'lgan ekanlar. Xo'p, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning chiroylari haqidagi hadislarni ham mana o'qidik, eshitdik. Demak, u zot ham chiroyli bo'lgan ekanlar. Xo'p, endi kim chiroyliroq? Axir yuqorida Yusuf alayhissalomga Alloh taolo chiroyining yarimini bergan deb payg'ambarimiz o'zaro aytib turibdilar-ku. Axir bu degani qolgan 50% hammaga tarqatilgan bo'lsa, ularning ichida payg'ambarimiz ham bo'lgan bo'ladilar. Demak, Yusuf alayhissalom chiroyliroq bo'lganlar degan ma'no kelib chiqmaydimi deyilsa, aynan mana shu masalaga muhaqqiq ulamolar ajoyib mulohazalarni, demak, ijtihodlarni, demak, qilgan ekanlar. Xo'p, demak, mana shu ikki xil hadis, Yusuf alayhissalom va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning chiroylari haqlaridagi ikki xil hadislarni jamlab turib, muvofiqlashtirib, bir-biriga bog'lab quyidagicha javob berishgan ekan. Bu o'zimizdan bo'lmasligi uchun ulamolarimizga quloq solamiz. Bir necha asr oldin yashab o'tgan muhaqqiq olimlardan Muhammad Yusuf Solihi Shomiy degan olim Subulul Huda va Rashod fi Sirati Khayrul Ibod degan 3 juzli kitoblari bor. Sirat bo'yicha bu kitobdan ko'p foydalanaman. Nihoyatda ana daqiq yozganlar ma'lumotlarni. Shunda aytgan ekanlar. Qala Ibnul Munayyir va Zarkashi va g'ayruhuma fi qawlihi sallallohu alayhi va sallam fi Yusuf u'tiya shatrul husn. يتبادر الى افهام بعض الناس ان الناس يشتركون في الشطر الاخر. محقق ulamolardan Ibn Munayyir Sakandari Misr tepasidagi Iskandariyalik bo'lgan ekanlar. Shu kishi Imom Zarkashi yana boshqa bir qancha olimlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Yusuf alayhi salom haqlarida aytilgan o'sha chiroyining yarimi berilgan degan gapni eshitganda ba'zi odamlarning xayollariga darrov keladigan fikr, ha, demak, Yusuf alayhissalomdan boshqa hamma odamlar o'sha qolgan o'sha chiroyni ikkinchi yarmi ularga tarqatilgan ekan deb tushunishadi. Darrov odamlarni, ba'zi odamlarning fikriga shu fikr keladi. Valaysa kazalik, unday emas. Balil muradu annahu u'tiya shatrul husn allazi utiyahu nabiyuna sallallohu alayhi va sallam. Balki payg'ambarimizning Yusuf alayhi salomning chiroylari haqida aytgan gaplaridagi u yarim husn payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga berilgan husnning yarmi deb tushunish kerak. Ya'ni payg'ambarimizga Alloh taolo husnni, chiroyini yarmini emas, hammasini to'liq qilib bergan. O'shani yarmi Yusuf alayhissalomga berilgan deb tushunish kerak. Fa innahu balagan nihaya, chunki payg'ambarimiz chiroy masalasida nihoya, oxiriga yetganlar
va Yusuf balag'a shatraha. Yusuf alayhis salom esalar chiroyining yarmiga yetganlar xolos degan ekanlar. Va ketidan va yuhaqqiquhu ma rawahu Tirmiziy an Qatada va Dariqutni an Anas radhiyallohu anhuma qol. Mana shu demak Ibn Munayyir, Zarkashiy kabi muhaqqiq olimlarning demak bu gaplarini Imom Tirmiziy Qatada radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan va Dariqutni Qatada rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan va Dariqutni Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan demak hadis ham qo'llab-quvvatlaydi. Demak u rivoyatda Hazrati Anas radhiyallohu anhu aytganlar: "Ma ba'asallohu nabiyyan illa hasanal vajhi hasanas sawt va kana nabiyyukum ahsanahum vajhan va ahsanahum sawtan." Yuqorida o'tdi. Ya'ni Alloh taolo bir payg'ambar yuborar ekan, uni go'zal yuzli va go'zal ovozli qilib yuboradi va payg'ambaringiz eng go'zal yuzli va eng go'zal ovozli dirlar bo'lganlar degan o'sha Hazrati Anas radhiyallohu anhu ning gaplari o'sha yuqoridagi demak mulohazani, fikrni, tahqiqni qo'llab-quvvatlaydi deb demak o'sha Solihiy Shomiy aytgan ekanlar. Endi shu o'rinda yana ilmiy omonat yuzasidan aytishimiz kerakki, mana shu Anas radhiyallohu anhu ning mana shu gaplari, ya'ni payg'ambaringiz hamma payg'ambarlardan, hamma insonlardan chiroyliroq bo'lganlar, ovozlari hamma payg'ambarlarning ovozlaridan chiroyliroq bo'lgan degan gaplari sanad jihatidan demak, bir ovozdan hamma olimlar sahih deyishmagan ekan. Ba'zi olimlar zaif deyishgan ekan. Ba'zi olimlar qaviy, hasan, qaviy degani kuchli degani, zaif kuchsiz degani. Qaviy kuchli, hasan demak yanada sahihga yaqin deyishgan. Ya'ni qaviy, hasan bo'lsa u yuhtaju bi, hujjatga yaraydi. O'zi aslida shu yerda bir to'xtalib o'tishimiz kerak. Zaif hadis o'zi hujjatmi yo'qmi deganda qisqa qilib aytamiz. Aqidada hujjat emas ekan zaif hadis. Aqida masalalarida hadisning sahih bo'lishi lozimligiga ummat ittifoq qilgan ekan. Ammo fiqhiy masalalarda, xo'p, tarixiy masalalarda, sirat, hozirgidek shamoil masalalarda zaif hadis shartlari topilsa hujjat ekan. Bu zaif hadis ikkiga bo'linadi-da o'zi. Yuhtaju bih va la yuhtaju bih. Hujjatga yaraydigan va hujjatga yaramaydigan. Shartlari topilsa hujjatga yaraydi, shartlari topilmasa hujjatga yaramaydi. Bo'ldi. Hozir masalan buni erinmasdan internetdan izladim. Bu endi mana hobbiyim. O'sha ma'lumotni har bitta ma'lumotni shu izlashni yaxshi ko'raman. Mana shu ko'proq yana ma'lumot, yanada shu olimlar nima deyishgan ekan, eski olimlar nima deyishgan, hozirgi olimlar nima deyishyapti, o'shalargacha qiziqaman. Erinmayman bu masalada. Chunki men kasbim o'qituvchiligim talab qiladi-da, o'sha talabalarni qoniqtirish kerak-da. Internetda hozirgi mana shu Alboniy va shunga o'xshagan zamonamizdagi o'sha ahli hadislar, muhaddislardan muhaddislar bo'lsin va ulardan ta'sirlangan ularni shogirdlari darajasidagi olimlar bo'lsin, ular yo bu zaif va la yuhtaju bih deb qo'yishar ekan. Bu zaif hadis, bu hujjat yaramaydi. Bo'ldi, bir so'z bilan. Yo'q, bu sanaduhu zaif, la yuhtaju bih. Shuni qissagina naqli turadi. Zamonamizdagi olimlarni o'sha video chiqishlaridagi mana shu mavzudagi berilgan savollarga bergan javoblarini ham bir qanchalarini ko'rdim. O'shanda ham masalan o'sha ba'zilari hammasi emas, ba'zilari yo bu zaif, hujjat yaramaydi deb qisqa lo'nda javob berib qo'ygan bo'ldi. Nega hujjat yaramaydi, aytishmaydi. Aytsa ham, demak u bir tomonlama. Hamma ulamolar emas, ma'lum bir qism ulamolar shunaqa deyishgan ekan. Xo'p, ammo yana ilmiy omonat yuzasidan aytamanki, zamonamizdagi o'sha ulamolar, u mazhab tutganmi, tutmaganmi, farqi yo'q. O'sha hatto mazhab tutmaganlari ham nima? Hammasi ham bu hozirgi Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisni ommaviy inkor qilishmas ekan. Balki ba'zilari yo'q, bu hadis hujjatga yaraydi deb o'sha hujjat qilganlari ham bor ekan. Buni men nima uchun aytdim? Ya'ni ta'sirlanib qolmanglar. Masalan, mana zamonamizdagi falonchi olim, shayx, masalan bu nima hujjatga yaramaydi debdi. Demak, bu hujjatga yaramasa, demak, yuqoridagi Yusuf alayhissalom haqlaridagi payg'ambarimizning hadislarini demak
uni bir mustasno qilishga bu hadisning kuchi yetmaydi degan o'sha ayrim olimlar gaplaridan ta'sirlanib qolmaslik kerak. U agar hamma olim shunaqa degan bo'lganda boshqa gap edi. Hozirgi asosiy muammo shunda. Bittamiz u olimni eshita olamiz, ikkinchimiz bu olimni eshita olamiz, shu bilan o'rtada bahs munozara qilib yuraveramiz. Aslida hammasini eshitish kerak, hammasini o'rganish kerak. Endi masalan xo'p, aytishlar mumkin, aytishimiz mumkin. Demak, bu Hazrati Anas radhiyallohu anhu ning mana shu hozirgi aytgan gaplari, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hammaga qaraganda, hamma payg'ambarlarga qaraganda o'sha eng chiroyli bo'lganlar degan gaplarini ba'zilar zaif deyshgan ekan, ba'zilar qaviy, kuchli deyshgan ekan, ba'zilar hasan, sahihga yaqin deyshgan ekan. Xo'p, biz qaysi birini olamiz? Yoki bo'lmasam, bir xoshroq qilib aytadigan bo'lsak, buni masalan falonchi, falonchi, falonchilar zaif deyshgan ekan-ku, hujjatga yaramaydi deyshgan ekan-ku. Biz nega uni olmasdan masalan boshqa olimlar gapini olamiz? Siz kimsiz? Men kimman? Biz hech kimmasmiz. Deyilganda, masalan, bunaqa paytda bizga beradigan zo'r javobimiz bor. Birodar, siz o'zingizni ham qo'ying, meni ham qo'ying. Biz talab etamiz. Siz bitta olimga gapini ushlaysiz, men olimga gapini ushlayman. Shu bilan masalan kelishmovchilik yurishimiz mumkin. Yo'q. Siz o'zingizni qo'ying, men o'zimnikini qo'yida. Balki bu hadisni hujjat qilgan. Hujjatga yaraydi deb kitobida hujjat qilib keltirgan olimlarni bir ko'raylik. Kimlar bor ekan? Ibn Hajar Asqaloniy Sahih al-Buxoriyga yozilgan sharhlar ichida birinchi raqamli, demak, sharh muallifi. Alloma Munoviy. Bu olimlarga hamma qo'lini ko'ksiga qo'yadi nomlarini eshitganda. Xo'p, Hofiz Qastaloniy, Hofiz Jaloliddin Suyuti, Mulla Ali Qori, Ibn Qayyim Jauziyya, Ibn Taymiyaning shogirdi. Ibn Qayyim Jauziyya, Qozi Iyos, Ibn Hajar Haytami, Ismoil Haqqi, Imom Maqrizi, Imom Zarkashi, Ibn Munayyir Sakandari, yuqorida aytdik. Solihiy Shomiy, Ali ibn Burhoniddin Halabi, Abu Zahra, o'tgan asrda yashab o'tgan misrlik olim, u kishining imom darajasiga yetganida hech kim ixtilof qilmaydi degan darajada sifat berilgan olim. 90 nechta ham kitob yozgan ekanlar. Har bitta kitobi o'sha mavzu bo'yicha ani oxirgi xulosa hisoblanadigan darajadagi kitoblarni yozgan olim Abu Zahra. Xullas, men o'zim qidirib topganlarim bular. O'zim o'sha izlanishim natijasida o'sha uchraganlarni terib-terib qo'yganim. Aslida bu agar izlab qidiradigan bo'lsak, bunaqa olimlarni yuzlab keltirishimiz mumkin. Bu ro'yxat uzunni o'zing ketaveradi. Lekin hozirgi olimlar o'zim kifoya qiladi. Mana shu va boshqa bir qancha muhaqqiq ulamolar o'sha demak, o'sha Imom Termiziydan, Doraqutniydan, xo'p, keyin Ibn Adi, Ibn Mardavay, Abu Said Arabi, Xaroiti kabi muhaddislar rivoyat qilgan, demak, rivoyatni hujjat qilishgan ekan. Ana shu rivoyat asosida demak, Yusuf alayhissalom ning chiroylari haqlaridagi hadisni demak istisno qilishgan ekan. Bo'ldi. Mana shu olimlar shuna qilishdimi? Endi siz u bizga yo'l bo'lsin. O'zimizcha endi bu yog'iga bir narsa deydigan bo'lsak, endi yo mutaassirlik qilgan bo'lib qolamiz. Xullas, noxolislik bo'lib qoladi. Xo'p, davom etamiz. Mulla Ali Qori hazratlari Shamoili Termiziy Shamoil Muhammadiyya, Imom Termiziy hazratlarining demak to'plagan Shamoil kitoblariga sharh yozganlar. Jam'ul Vasoil fi Sharhi Shamoil deb nomlaganlar. Xalq tilida Sharhi Shamoil deyiladi. Shunda Mulla Ali Qori hazratlari aytgan ekanlar: "Wala yunafi zalika al-hadisa fil Mi'raj." Ya'ni o'sha Anas radhiyallohu anhu ning haligi gaplari payg'ambarimiz eng chiroyli bo'lganlar yoki u yuqorida bir qancha sahobalarni payg'ambarimiz insonlarning eng chiroylisi, go'zali bo'lganlar degan hadis Yusuf alayhissalom haqlarida payg'ambarimiz aytgan hadisga qarshi emas. U qarshi qo'ymaslik kerak. U bir-biriga zid emas. Li'anna al-murada ahsanu ma khalaqa Allahu ba'da Muhammadin sallallohu alayhi va sallam jam'an baynal hadisayn. Balki bu ikki xil hadisni bir-biri bilan jamlab aytiladiki, ikkalasini payg'ambarimiz aytganlar-ku. Ikkalasini payg'ambarimizdan sahobalar eshitgan.
Demak, bog'lab turib, jamlab turib aytamizki, bundan murod Yusuf alayhissalom Muhammad sallallohu alayhi va sallamdan keyin u zotdan tashqari Alloh yaratgan barcha maxluqotlar, jumladan insonlar ichidagi eng chiroylisi deb tushunish kerak degan ekanlar. Mulla Aliqori hazratlari على أن هنا قولا لجماعة من الأصوليين أن المتكلم لا يدخل في عموم كلامه. يعني بو يرده مانا شو ديمك جابا مزجا حجت بولادگان أصولي عالملر أصولي عالملر إچده بر گروه عالملرنين كويدي جابلر بار أن المتكلم لا يدخل في عموم كلامه. جابا روچه جابا نين ديمك umumiga kirmaydi. Gapining ichiga kirmaydi. Ya'ni bu qoida bu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Yusuf alayhissalom maqtayaptilar. Bu o'zlari ham o'sha nima qolgan yarim chiroyni ichida emas, balki bu yerda payg'ambarimiz kamtarlik qilib Yusuf alayhissalomni maqtayaptilar. Men undan chiroyliroqman deb qo'shib qo'ymayaptilar. Degan ma'noda, demak, mana o'sha usuliy olimlarning qoidalari ham bu yuqoridagi gapimizni qo'llab-quvvatlaydi deb o'sha yuqorida aytganimiz Ibn Munayyir Sakandariyning gaplarini bu yerda keltirgan ekanlar. Ibn Munayyir Sakandariy o'sha Yusuf alayhissalomga chiroyning yarmi berilgan degan demak hadisni quyidagi ma'noga hamil qilganlar. أن المراد به أعطي شطر الحسن الذي أوتيه نبينا صلى الله عليه وسلم. Payg'ambarimizga berilgan to'liq mukammal chiroyning yarmi Yusuf alayhissalomga berilgan deb degan ma'noga hamil qilganlar degan ekanlar. Xuddi shu mazmundagi gapni Hofiz Qastaloniy hazratlari Al-Mawahibul Ladunniyya bil Minahil Muhammadiyya kitobida ham mazmunan shunday fikrni keltirgan ekanlar. Endi Sahih al-Buxoriyga yozilgan o'sha eng mu'tabar sharh hisoblanadigan, demak, kitob Fathul Bori muallifi Ibn Hajar Asqaloniy hazratlari bu haqida shunday degan ekanlar. Wa hadha zahiruhu anna Yusuf alayhi salam kana ahsana min jami'in nas. O'sha payg'ambarimizning Yusuf alayhi salamga chiroyining yarmi berilgan degan hadislarining zohiridan, demak, Yusuf alayhi salam barcha insonlarning eng chiroylisi bo'lgan ekan degan nima ma'no kelib chiqadi zohiran qarasa. Lekin rawat Tirmiziy min hadisi Anas ma ba'asallahu nabiyyan illa hasan al-wajhi hasan as-sawt va kana nabiyyukum ahsanahum wajhan va ahsanahum sawtan. Lekin deb yuqoridagi Imam Tirmiziy va boshqalar rivoyat qilgan Anas radhiyallohu anhu ning ammo payg'ambaringiz hammasidan ko'ra eng chiroyli bo'lganlar degan demak gaplari rivoyatlari bor. Fa ala hadha shunga ko'ra fa yuhmalu hadisul mi'raj ala anna al murada ghayru an-nabiy sallallohu alayhi va sallam. Yusuf alayhissalom haqlaridagi, demak, hadisdagi o'sha Yusuf alayhissalomga berilgan chiroy bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan boshqa, u zotga berilgan chiroydan boshqa degan ma'noda tushunishimiz kerak degan ekanlar. va yu'ayyiduhu qawlu man qala innal mutakallima la yadkhulu fi umumi khitobihi va bu gapimizni o'sha gapiruvchi o'zini o'sha xitobini ichiga kirmaydi degan qoida ham qo'llab-quvvatlaydi degan ekanlar. va amma hadisul bab faqad hamalahu ibn al-munayyir ala anna al-murada anna yusufa u'tiya shatr al-husn allazi utiyahu nabiyuna sallallohu alayhi va sallam deb o'sha ibn munayyir sakandariyning o'sha yuqoridagi gaplarini ham keltirgan ekanlarki, ya'ni Yusuf alayhissalomga berilgan o'sha yarim chiroy bu payg'ambarimizga berilgan komil chiroyning yarmi degan gapni mana Ibn Hajar Asqaloniy ham keltirgan ekanlar. Mana bu uchun to'liq o'qib beraman. Ayrimlar, yo'q, bu yerda domla xolislik qilmabdi. Shu deb aytishmasin ba'zilar. Deb aytamanki, buni men aytmayapman. Ibn Hajar Asqaloniy aytyaptilar. va yuqorida masalan zikr qilingan masalan olimlar va hokazo olimlar, ya'ni o'sha nimani Ibn Munayyir Sakandariyning gapini, demak, olib o'shani hujjat qilib keltirishi bizga hujjat. Bularni endi so'zini ustiga so'z so'zlashlik endi ortiqchalik qiladi.
Xo'p. Yana bunga ham, hozir gapimizga ham ko'nmaydigan olimlarga Ibn Qayyim Jauziyani gapini keltiramiz. Badoi'ul Fawaid kitobining 3-chi juzi 206-chi betida Ibn Qayyim al-Jauziya aytgan ekanlar: "Qawlun Nabiy sallallohu alayhi va sallam an Yusuf utiya shatr al-husn" قالت طائفة المراد منه أن يوسف أوتي شطر الحسن الذي أوتيه محمد فالنبي صلى الله عليه وسلم بلغ الغاية في الحسن ويوسف بلغ شطر تلك الغاية دمك وشا يوسف عليه السلام حسن يارم بيرلغان ديگن پیغمبر صلى الله عليه وسلم دمك حديث لرنا بر گروه عالم لر ايشكن كي بو بندن مراد Yusuf alayhissalomga berilgan yarim chiroy bu payg'ambarimizga berilgan butun chiroyning yarmidir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam chiroyda nima? G'oya, nihoya, oxirga yetganlar. Yusuf alayhissalom o'sha, demak, nihoyaning demak, yarmiga yetganlar xolos deb Ibn Qayyim Jauziyya ham aytgan ekanlar. Va ketidan ana shu Ibn Qayyim Jauziyani o'zi yuqoridagi o'sha Imom Termiziy va boshqalar rivoyat qilgan haligi Anas radhiyallohu anhu ning va kana nabiyukum ahsanahum wajhan ammo payg'ambaringiz hamma payg'ambarlar ichida eng go'zali bo'lganlar degan gaplarini ham mana keltiribdilar. Keltirib turib o'sha yuqoridagi bir guruh olimlarning aytgan gaplarini mana shu rivoyat ham tasdiqlaydi, qo'llab-quvvatlaydi deb qo'yibdilar. Xulqi go'zal umuman go'zal bo'lgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ekanlar siz va biz u zotga ummat bo'lish sharafiga ega bo'lmiz. Alloh u zotga haqiqiy fidoi jon fido ummat bo'lishimizni Alloh barchamizga nasib etsin. Biz bundan faxrlanamiz, xursand bo'lamiz. Nasib qilganiga shukr aytamiz. Va u zotga ummat o'laroq yashab, ummat o'laroq vafot etishimizni va huzurlariga ummat o'laroq chiqishimizni va u zotning ummatlariga qiladigan shafoatlaridan nasibador bo'lishimizni, u zotning shafoatlari bilan, u zot bilan birga, u zotning, demak, zumralarida Livoul Hamd bayrog'i ostida birinchilar qatorida jannatga kirishimizni Alloh subhanahu va taolodan so'raymiz. Umid qilamiz, orzu qilamiz va buning uchun harakat qilamiz, amal qilamiz. U zotga loyiq ummat bo'lishga harakat qilamiz. Subhanakallohumma va bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk. Allohu akbar.